agar Alloh biz bilan birga bo'lsa, bizga hech kimning kuchi yetmaydi. Agar Alloh bizni yaxshi ko'rsa, qolgan hammani yomon ko'rgani hech narsamiz. Allohni topgan banda hech narsani yo'qotmabdi, ammo Allohni topmagan banda hech narsaga ega bo'lmaydi. Agar banda Alloh tomonga qarab bir qadam bossa, Alloh u tarafga qarab bir necha qadam bosadi. Banda Alloh taologa qaytay, bo'ldi endi tavba qilay degan fikrni kallasiga olib kelishligi bilan hali hech narsa qilmadi, qaranglar. Bo'ldi endi bugundan ichmayman. Bo'ldi bugundan boshlab namozni boshlayman. Shu fikr kallasiga kelishligi bilan Alloh taolo shu bandani qalbiga saodatni berib qo'yadi. Shu etapdan o'tganmiz ko'pchiligimiz. Bo'ldi. Ertadan namoz boshlayman deganingizda bilasizmi qanaqa maza qilgansiz? Eslangda, bo'ldi. Sigaretni tashadim bugundan boshlab dedingiz. O'sha momentni eslangda. Bo'ldi. Ertadan bomdodga chiqib namozni boshlayman deyishiga bilasizmi qanaqa xotirjam bo'ladi qalb. Demak, Alloh tomonidan ijobat, Alloh taolo tomonidan javob nima bo'lar ekan? Juda ham tez